To'rtta bilet olgan aka, taksi bepul. Davonimiz tog'a, hammasi чётко bo'ldi. Zo'r, maza qildik. Gap yo'q, tavsiya qilasizmi? Qolganlarga ham tavsiya qilamiz. Rublevka bilet, kassadan bilet olsin. Gap yo'q. Arzon, tez, sifatli. Xizmat zo'r. Hozir, xudo xohlasa, kirib, полный sizlarga hammasini ko'rsatib, chiroyli qilib. Mana registratsiya jarayoni ketyapti. Qism и yuklari ровно bo'lsin. Полный mana bu переупаковка qilishyapti. Chunki yuklaring ko'p bo'lsa, 4000 rubl shtraf qiladi, akalar, aytib o'tamiz. 100 gramm yukingiz ko'p bo'lsa, 4000 rubl shtraf to'latadi. Mana shu Ural именно qayerda bosadi 4000 rubl shtraf. Tarozisi ham bor umuman. Shtrafni bosadi, do'stlar. Juda ehtiyot bo'lamiz. O'zbek, qanchada chiqdingiz deyman aeroportdan? Nim soat. Ne?